Ana xolos. Yetib keldik. O'zbekistonda endi turmush qurish holatlari kamayib, ajrashish holatlari ko'payib ketmoqda. Tasavvur qiling, 2026-yilning 1-6 oyini o'zida 92 mingta nikoh qayd etilgan bo'lib, bu 25-yilni aynan shu davri uchun 3 mingta kam va buning yomon tarafi ajrimlar soni ko'payib ketdi. Yarim yil ichida 25 mingga yaqin nikoh bekor qilindi. Bu esa o'tgan yilga nisbatan 1,5 mingta ko'p degani. Bilaman, bu yaxshi xabar emas. Lekin aynan shunaqa vaziyatlarda huquqlaringiz poymol bo'layotgan bo'lsa, natijada aliment muammolari, ajrashish muammolari, nikoh muammolari, mulk muammolari vujudga kelayotgan bo'lsa, biz va bizning jamoa sizning og'rig'ingizni yengil qilishga yordam beramiz. Buning uchun izohlarda plus belgisini qoldiring va bizni mutaxassislar aloqaga chiqishadi va aytish lozimki, biz bilan amalga oshirilgan suhbat barchasi sir saqlanadi.